Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Kelinglar. Sizlar kech chiqamdilar, men konsertni aytgan boshladim. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Barlig'inglarning kelgan qadamlaringizga nur yaqsin demoqchiman. Bugungi konsertimizning nomini Sevgi sadası deb bağınımız təsadüfi emas. Bugünkülükdə naqşlarımız faqat muhabbet, sevgi, muhabbet to'g'riliq bo'ldi. Sevgi, muhabbet desep bazı birleri aşo kız bilan yigitning muhabbeti deb o'ylaydi. Ya, butkul alamni tirab turgan o muhabbet. Mesela vatanga bo'lgan muhabbet, anaga bo'lgan muhabbet, tabiatga bo'lgan muhabbet, özünün yaxshi ko'rgan kiyimiga bo'lgan muhabbet, mashinasiga bo'lgan muhabbet, tuflisiga bo'lgan muhabbet. Aytsak tugamaydi. Muhabbet hayatimizni tirab turdi desak bo'ladi. Bugungilikda hatta bunu janjorvanlar, hasharatlar, chivin, kepinak, hara hammasining o'ziga tushlik muhabbeti bor. Biz onu bilmaylik. Pak o'ldiramiz. Ne bizlar o svidaniyaga ketib boramdi. Ayda bir qiz chivin kutib turamdi. Şemzanla ben sizlarga bir misol keltirib beray. Hasan harisi bilan kepinak yuribdi deydi. Yani sanaq yuribdi. O'ylab beqinglar, hari bilan kepinak yuribdi deydi. Hari kepinakni parikda kutib tursa, kepinak kamabdi. Hari ansirabdi. Yana muhabbet uyg'ondi. Biridan bo'ldimikin? Mashin dasavatdimikin? Av ishplas odam degan narsa bir urib o'ldiribotmikandi? Qanotlarni tutib taqib o'ynab bir qancha yulib tashlavatmikandi? Deb ansirab, ketib qolsa, o'rischa aytganda ulitka deymiz. Qo'luli. Ashu qo'lulini quchoqlab ketib qolgadak. Har turib, "Hey, men seni shundoq chiroyli paraqda kutib tursam, shundoq chiroyli gullarning ichida kutib tursam, buni sat buni qo'luli bilan shug'ullanimsi? Qarg'ana satligini." Desa kepinak javob qaytardi. Bu sat bo'lsin-chi? Yedi o'mlab mansima, bunun o'ziga tushlik bir yig'izliq o'yi bor. Sening o'xshash общежитиеda turmaydi. Degiday. Mana muhabbet, mana sevgi. Muhabbet yoshga, cho'ng'a, kichik cho'ng'a qaramaydi ekan deydi. Anglag'inglar bormi? Muhabbet yo'g'on, semiz, salmoqqa qaraydi degan. Mana men anladim. Ashtaqlar chashqan pil bilan yuribdi deydi. Chashqan pilning qizi bilan yuribdi deydi. Ani o'ylab beqinglar, chashqan taq yursa. Chashqanmi ashtaq? Pilning uyiga kelib, u yoqqa urg'idek, taqib bu yoqqa urg'idek, buyruqlar bilan urpaqdek yugurib kelib o'zini itpaqdek hech kim oshmabdi ishini. Bir vaqtida pilning apsi g'iq ishini ichib, qarasa hech kim yo'q. "Ye" deb yapaysa, "Pulcho'ng apa." Kim bu deb? Qarasa chashqon. Yaxshimisiz? Qizingiz uydimi? Yo'q, bir do'stimning tug'ilgan kundagi ashak ketgan mesda встречаga. Desa, "Amsi kelganda qo'ying'a, seri jinsini bir bal izlab ketdi" dedi. Mana muhabbet, mana sevgi. Mening demoqchi bo'lganim, sevgan sevgini bilan, kuygan kuygini bilan iloyim baxtli bo'lsin demoqchiman.